Yaxshimi, yomonmi, piyanistami? U mani erim. Agar yana bir marta shunaqa muomala qiladigan bo'lsangiz, qaytib uyingizga qadamimni ham bosmayman. Adasi, uyimga ichib olib bekor bordingiz-da. Iltimos, boshqa ichmang. Axir siz unaqa odam emasdingiz-u. O'zim ham shuni o'yladim. Sani ham uyingdagilarni oldida uyaltirib qo'ydim. Mayli. Boshqa ichmayman. Ey, kim bor? Voy. Ye? Aka ketdi. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keling. Mana bularni ol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yana chop chekil buning. Qo'lingiz kir bo'lib qolmasmikin? Assalomu alaykum. Nega unaqa deysiz? O'zi o'sha kun deyish uchun oldingizga uzr so'ragani keluvdim. Salom berish sunnat, ali olish farz ekan. Singlim, san ham meni kechir. O'sha kun seni ham xafa qilib qo'ydim. Aka, menda ham ayb bor. Ishim yurishmay qolib, hamma alamimni ichkilikdan oldim. Oilamni ham qiynab qo'ydim. Sizlar ham meni kechiringlar. To'g'ri aytasiz. Yo'qchilik yigit kishini qaddini bukib qo'yadi. O'zi siz oldingizga yana bir taklif bilan keluvdim. Xo'p aka. O'zim korxonamga sizni ish boshqaruvchi qilib ishga qo'ysak, shunga nima deysiz? Yaxshi bo'lardi. Eplab ketarmikinman? Evlab ketasiz. Xudo xohlasa ertadan ishni boshlasangiz bo'ladi. Vaqtni o'tkazmay bugun borsak-chi aka? Xudo xohlasa uyaltirib qo'ymayman. Ha, ketdik bo'lmasa. Aka, ovqatlanib keting. Ovqatni keyin yeveramiz. Oldin ishni hal qilaylik. Yuring. Mayli. Yaxshi o'tiringlar.